Qora niqoblilar ishtirokidagi reydlarning oxirgilari o'tgan hafta Toshkent va Namanganda o'tkazildi. Namangandagi Isfarxon savdo markaziga u yerda savdo qiladigan tadbirkorlardan birining ozodlikka aytishicha, bir nechta huquq-tartibot idorasi xodimlarining qo'shma guruhi bostirib kirgan. Korrupsiya ekanda hammasi bosilib, Isfarxonda ham tovarlar chiqib ketishdi. Endi militsiya xodimlari ham bor edi. Kishilar xodimlari ishini poylab turishdi. Bittiga maskalarni kiygan shunaqa kishilar bor edi. Qurollangan shunaqa avtomatlari bor. Ikki etajli binoda bu. Dedi bir 100 tadan ko'proq tadbirkor bo'lsa kerak bu ichida. Ork texnikalar, materiallar, matolar, hech nima qolmabdi, hammasini yig'ishtirib olib dedi ism sir qolishini istagan tadbirkor. Buning aytishicha qora niqob taqqan va qurollangan guruh tadbirkorlarni joylardan jildirmay qo'ygan, soliq qo'mitasi xodimlari esa militsiya yordamida mollarni hech bir hujjatsiz yoki xatlamasdan avvaldan tayyorlab qo'yilgan yuk mashinalariga orta boshlagan. Rasmiylar tomonidan mamlakatga mollarning noqonuniy olib kirilishi va sotilishiga qarshi uyushtirilayotgani aytilayotgan reydlardan biri Toshkentdagi Bekbaraka bozorida ham o'tkazildi. Toshkentlik yana bir suhbatdoshimiz, u kishi ham ismi sir qolishini istadi, qora niqoblilar reyd o'tkazgan bozor yonidagi Chinni bozorida savdo qiladi. Bekbarakadan ham mollar hech bir asossiz olib ketildi, deydi u. Qarasiga o'xshab kelib olib ketishlari bu haqiqat. Tushunki keladigan bo'lsa, o'sha o'zini tekshiruvlarni qayd qilish kitobiga kim qatdan kelganligini qayd etib, shundan keyingina tekshiruv o'tkazish kerak. O'g'lim tadbirkorlik qilar edi. Shuyam do'konimda birdan kelib bosishib, hech bir sababsiz do'konini bosib, o'zini kimligini tanishtirmasam, tekshiruvlarni qayd etish kitobiga nima yozib kiritmasam, to'g'ridan to'g'ri mollarni olib chiqib ketgan hollari bo'lgan. Suhbatdoshimizga ko'ra, ba'zi tadbirkor ayollar janjal qilib mollarini qaytarib olishga muvaffaq bo'lgan, lekin aksar savdogarlar bir haftadan beri tovarini ololmay sarson. Ozodlik bilan suhbatlashgan tadbirkorlar bir ovozdan huquq idoralari o'tkazayotgan amaliyotlar qaroqchilikdan boshqa narsa emas degan ishonchda. Lekin Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatlashishga rozi bo'lgan o'zbekistonlik huquqshunos fikricha, bu holatlarda qarz ikki qo'ldan chiqmoqda. Suhbatdoshimiz o'z tabiri bilan maski show deb atagan reydlar huquqiy jihatdan ko'p savollar tug'dirishini e'tirof etgan holda, tadbirkorlar ham aksar hollarda yo o'z huquqlarini bilmaydi, yo bilib turib qonunbuzarlikka qo'l uradi, dedi. Soliq va bojxona xodimlari birgalikda o'tkazayotgan bu operatsiyalar avvaldan rejalangandir. Ular mutlaqo qonun doirasida harakat qilishmoqda. Albatta, bizda militsiya to'g'risidagi qonun bo'lmagani bois bunday amaliyotlar ichki nizomdagi tartibga ko'ra amalga oshiriladi. Lekin tadbirkorlar ham ko'p hollarda mollari vaqtincha hibsga olinayotgan paytda ularning tegishli tarzda xatlanishiga e'tibor bermaydi, deydi huquqshunos. Bundan tashqari, deydi tadbirkorlar huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullangan yurist, bozordagi mollar ham har doim qonun doirasida sotilmaydi. Masalan, bu kabi holatlarda soliq yoki bojxona xodimlari bozorga kirib kelishi bilanoq tadbirkorlarning ko'pchiligi mollarini tashlab qochadi, chunki aksar tadbirkorlar sotayotgan tovar ichida albatta qonuniy tarzda rasmiylashtirilmagan moli bo'ladi va javobgarlikdan qo'rqib molidan ham voz kechadi. Albatta, bunday tovar olib ketilgandan keyin uni sud orqali ham qaytarib olish amri maholdir, dedi huquqshunos. Toshkentlik tadbirkor suhbatdoshimiz ham savdogarlar orasida soliqdan qochadiganlar bo'lishini tasdiqlaydi, lekin qonunga to'la amal qilgan tadbirkor ham moli olib ketilgan holda uni qaytarib ololmaydi, deydi u. Xuddi shunaqa soliqdan qochib, shu soliq to'lashdan qochib, nima deydi, tirnoq qoshnoq ichidagi tadbirkorlar ham juda ko'p. Lekin o'shalarga nisbatan bir qaqshatqi qizlarga berish kerak, o'shalarga nisbatan ish olib borish mumkinligi bilan ham nima deydi, o'tirmoq qo'li qurug'i baravar yonyaptida hozirgi kunda. Qo'lga tushgan tadbirkor borki, ho oq bo'lsin, ho qora bo'lsin, baribir u aybdor, deydi toshkentlik tadbirkor. Ovoz yozib olinmasligi sharti bilan ozodlikka gapirgan yana bir toshkentlik tadbirkor o'z tajribasidan kelib chiqib, bozorda hibsga olindi deb olib ketilgan mollar sud qarorisiz sotib yuborilishi ham hech gap emas, deydi. Huquqshunos suhbatdoshimiz buni huquq tartibot idoralari tomonidan qonunning qo'pol tarzda buzilishiga aniq misol deya ataydi. Bunday holatlar ro'y bermasligi uchun tadbirkor o'z haqlarini talab qilish kerak. Jumladan, reydlar qora niqoblilar tomonidan o'tkazilgan hollarda ham iloji boricha tovar hibsga olinishi, tegishli tarzda rasmiylashtirilishini talab qilish kerak, deydi yurist. Aslida, deya qo'shimcha qiladi u, qora niqob kiygan va avtomat ko'targan guruhlarning bu kabi amaliyotlarga jalb qilinishidan ko'zlangan asosiy maqsad ham qo'rquv faktorini yaratishdir.
Qurollangan maxsus guruh vahima bilan bozorga bostirib kirgandan tadbirkorlar sarosimaga tushib qoladi va natijada o'z huquqlarini talab qilishga qo'rqib qolishadi. Aslida qora niqoblilarning bu operatsiyalarga jalb qilinishi va tadbirkorlarni qo'rqitishi huquq me'yorlariga ko'ra ortiqcha kuch ishlatish deya kvalifikatsiya qilinishi mumkin. Tadbirkorlar bunday reydlar paytida boshdan kechirgan ruhiy, ma'naviy va moddiy zararni qoplash yuzasidan sudga murojaat qilishga haqlidir, deydi huquqshunos. Bundan tashqari, soliq idorasi tadbirkorga qarashli molni tegishli tarzda rasmiylashtirmasdan yoki tadbirkorning qonun doirasida faoliyat olib borgani aniqlangandan keyin ham ishni boshqa idoraga tergov uchun o'tkazish ham qonunchilikning qo'pol tarzda buzilishidir, deydi yana huquqshunos. Xalq orasida Maski Show nomi bilan ham tanilgan bunday reydlar keyingi 1-1.5 yil davomida nafaqat bozor va savdo markazlari, yoqilg'i quyish shoxobchalari, kafe, restoranlarda ham o'tkazildi. Lekin shu paytgacha qora niqoblilar qaysi idoraga qarashli degan savol ochiq qolmoqda. Kimga tomonidan o'tkazilayotganini hech kimga ayon qilishmaydi, hech kimga ma'lum qilishmaydi. Ozodlik bilan suhbatda bo'lgan yurist O'zbekiston qonunchiligidan kelib chiqib, bunday guruhlar faqatgina ichki ishlar va milliy xavfsizlik tizimlariga qarashli bo'lishi mumkinligini taxmin qiladi.